Mahmud Murodov va uning raqibi UFC280 uchun taroziga chiqdi. Zubayra UFC280 uchun vazn qila olmadi, jang bekor bo'ldi. Assalomu alaykum. Yuqoridagi yangiliklar tarkibi bilan yaqin daqiqalarda janglar olaman. UFC280 turniri ishtirokchilari vazn o'lchash marosimida qatnashdi. O'zbekistonlik Mahmud Murodov 83.9 kg vazn ko'rsatdi. Uning raqibi braziliyalik CAIO BAROLLO esa 84.3 kg chiqdi, ya'ni 400 gram og'irroq. Har ikkala sportchi belgilangan vaznni bajardi. Guy's more of a kickboxer. Yeah. Very steady in his approach, takes his time, doesn't overextend on anything, and he's a guy that likes to find his spot. 185 and a half, the official weight for Mahmud Murodov. 185 and a half. Big star as well, big star. Big. £186, the official weight for CAIO BAROLLO. Markaziy jang ishtirokchilari Islom Maxachev ham Charles Olivera ham bir xil vazn 70.8 kg tosh bosdi. Ertaga chechenistonlik jangchi Zubayra Tugunov Lukas Almeydaga qarshi oktagonga ko'tarilishi lozim edi. Biroq bugun bo'lib o'tgan vazn o'lchash marosimida Zubayra kerakli vaznni qila olmadi va ularning jangi bekor bo'ldi. UFC 280 atrofidagi eng so'nggi yangiliklarni eng tezkor janglar olami orqali bilib olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Biz eng yaxshilarini sizga taqdim etamiz. Vaqtingizni va sog'lig'ingizni ehtiyot qiling. AQSh dollarida onlayn daromad qilishning ajoyib imkoniyati haqida bilasizmi? Buning yo'li juda oson. Masalan, biror bir aksiyani tanlaysiz. Narxni o'sishi yoki pastlashi uchun bitim ochasiz va agarda bitimingiz muvaffaqiyatli bo'lsa, daromad olasiz. Savdoga ishonchli kirish uchun bizning hamkorimiz xalqaro onlayn broker A-Marketsdan foydalaning. Kompaniya mutaxassislari sizga shaxsiy yordam ko'rsatadi va har kuni tranzaksiyalar bo'yicha tavsiyalarni nashr etadi. Sizga bitimni ochish yoki yopish uchun aniq ko'rsatmalar beriladi. Savdo qilish va pul topish esa sizga bog'liq. A-Market barcha mijozlarga ilg'or tahliliy ko'rsatkichlardan foydalanish imkoniyatini beradi. Qanday ishlatish va hamma narsa o'rgatiladi. Dunyo bo'ylab millionlab mijozlar va 3000 dan ortiq hamkorlar allaqachon bozordagi eng yaxshi broker A-Market xizmatidan bahramand bo'lmoqdalar. Komissiyasiz to'ldirish, kreditni plech uzluksiz xizmatlar, yuzlab savdo vositalari, valyutalar, oltin, kripto, qimmatli qog'ozlar, neft va boshqa mahsulotlar bilan savdo qilish mumkun. A-Market Islom diniga amal qiluvchi va shariat qonunlari talablariga rioya qiluvchi, barcha mijozlar uchun foizsiz va qo'shimcha komissiyasiz maxsus Islom hisobini taklif etadi. Qo'shimcha daromad olish uchun ideal sharoitlar. Pisaniyadagi silkadan A-Market brokeriga o'ting va ro'yxatdan o'tib savdo qilishni boshlashingiz mumkin.